O'yin boshlanmadimi? 5 minutdan keyin boshlanadi. Aka, tun ko'ramiz. Nima, Real formasini kiyib olding o'zi? Maradona yaxshi ko'raman. Ronaldo qaysi komandada o'ynaydi o'zi? E, menga Maradona yaxshi ko'raman. Voy, zo'r o'yin bo'ladi, lekin mana shu. Ja unaqa qiziq bo'lmaydi lekin. Nima? Ronaldo yo'q bu yerda. قدم ليو ميسي. Gol! Gol! Qo'lida hech balo kelmaydi, mana shunaqa penaltidan uradi bular. Ronaldo u aka, ворота dan ворота ga gol uradigan. Yes. والثاني، الثاني، جول! Ha, nima bo'ldi endi? Gol bo'ldi. Bu sxema deyiladi, taktika deyiladi, tushundingmi? Ronaldo 5 taktika urardi bitta o'zi aka. Gol! Hozir Messi shunaqa gol urganda oddiy gol edi-yu. E, menga aka, Messi chempion bo'lmasa bo'ldi. Voy voy voy, endi nima bo'ladi? Qo'shimcha minut bo'ladi. Chakagina o'tir, o'tirgin. Ronaldo bo'lganda qo'shimcha minutini qo'shib o'tirmaydi.